Mandarinni po'chog'i, muhabbatim o'chog'i, lochinim Ya. quchog'i. Ha, hoy. Kimi kun? Berdi, senga zarda qilib men ham uylanib. Ke, kampir. Keling jiyan, qani kampiring? A, shu kampirim shu. Kampirmi shu? गोरी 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 गोरी। फुले फुले नए नए करे करे। छुप छुप के तुम मिला करो। Pashol Rahul! Onangni ham kerak. Kelinglar, bo'lmasa mehmon qilib qo'yay, qani? E, hojatxonada nima bilan mehmon qilasan? Bir piyola sutda kelinglar baqa, qani? Rohat, zarda qilma, mehmon bular. Qani, tanishtirchi juft haloling bilan? Tanishinglar, Anastasiya, ukrainalik, украинка. Zo'r, lekin tanishinglar, bolgariyalik, болгарка. Voy, chanqab ketdim. Endi bu qiz bilan yashashni o'zi bo'lmaydi. Bitta kiyinishini o'ziga 10 ta kal ketyapti. Endi kalga kalchi deydi. Gap kiyinishda lochinim. Og'zingizni garaz qilib ochib qo'yaman hozir. Давай, Rohatoy, mana shu украинка dan qayting kammi kun? Onangni emgir, o'zi bekorga aytmagan, olmani yaxshisini eshak yeydi deb. E'tibor qilmang, siz umuman eshakka o'xshamaysiz. Mana, lochinim. Onangni emgir, gap kiyimda emas ekan u. Ke, bo'lmasa qo'lingdan keladigan chuchvara tuy mehmonlarga. Hech qanaqa chuchvara puchvara tugmayman. Ayasi, mehmonlarni oldida sharmanda qilyapsan meni. Тем более go'sht yo'q uyda. Go'shtdan muammo bo'lsa, kecha olib keldim. Chollar yana nimanidir boshladi-da. Sharmanda qilasan, Rohat.